Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz yurtdoshlar. Xudo xolasa navbatdagi obyektimiz Samarqand viloyati Tayloq tumani Yastepa mahallasidan bo'lib turibdi. Xudo xolasa bu birinchi obyektimiz. Qanday obyektimiz desam, sizlarga tushuntirib o'tadigan bo'lsam, o'tgan yili bundan 1 yil oldin shunday video qo'ygan edik. Sharoit og'ir, mas'uliyat cheklangan, boquvchisini yo'qotgan yoki mana shunday hammom banyaga ehtiyoji bor oilalarga mana shunday usta xizmati, mana shunday banyani, hammomni usta xizmatini bepul ko'rsatamiz degan mazmunda video tayyorladik. Bu xonadonni egasi akamiz mana shu bo'yicha aloqaga chiqqan bizga. Xudo xolasa mana ro'za kunda chiroyli qilib banyasini bitirib berdik. Endi bir qator sizlarga tanishtirib o'tamanda banyasini. Tanishtirishdan oldin endi ko'pchilikda savol tug'ilishi mumkin. Bu rostmi, yolg'onmi? Akani o'zi ham ishonmagan ekanda, bepulga misol banya qilib beramiz desak, ishonmagan ekan videoni ko'rib. Akani o'zidan hozir mana suhbatini olamiz hozir. Mirjalol aka, mana banyaga ham ko'rdingiz mana. Xudo Nasib xohlasa bo'lsa mana chiroyli bo'lib chiroyli bitdi. Bitib. Sizni ko'nglingizdagidek bo'ldimi? Qanday Meni tasavvur ko'nglimdan qiluvdingizki, qanday ziyod bo'ldi. bitdi? Men o'ylab, men tasavvur qilganimdan ziyod bo'ldi bu bamga. Ish qilib hammaga nasib qilsa bunaqa hammomlar. Sizga yoqdimi axir? Albatta. Sizga yoqqan bo'lsa, biz ham xursandmiz. Xudo xolasa, endi bu ishlarimizni Xudoyim bir bardavom qilsin, endi qo'limizdan Shunday. kelganicha mana qilib berdik chiroyli qilib. Endi ko'pchilikda savol tug'iladida, misol bitta mana shu xonani o'zini mana shunchalik holatga keltirib olish ham, endi bu yerda ikkita xonayu oson emasda endi to'g'risida. Endi nima desam ekan, haligi ko'pchilik obunachilar mas'uliyati cheklangan desak, qayerdan pul bo'ladi? Endi sizlarda misol tirikchiliginglar pensiya orqalida, to'g'rimi? Mhm. Sizlar pensiya orqali, to'g'rimi? Pensiyaga yashaysizlar, to'g'rimi? Ha, pensiya. Shunday. Endi ko'pchilikda savol tug'iladida, buncha pulni qayerdan oldi, endi nima bo'ldi, shunaqa savollar ham tug'ilib qoladi. Asosan 30-40 million o'shadan yig'ishni o'zi bo'lmaydi hozir sharoitga. Endi hozir bu pulni yig'ilishni asl sababi, misol uchun, qarindoshlarimizdan gashtagimiz bor, shunga go'sht puliga hisoblab hisoblab pul beramiz. Keyin Ha, sizlarda gashtak deydi, bizda shanbili kassa deydida endi bizda. Kassa deydi. Endi haligi kuni aytgan gapingizdan rosa men nima desam ekan, rosa ta'sirlandim. Haligi siz pulni to'g'ri boshqarishni bilasiz ekan. Haligi pul topishni bilgan boy emas, pulni ishlatishni bilgan boy deydiyu. Shunday. Endi bu yoq aytgan gashtak o'ynaymiz dedi. Misol 10 kilo go'sht pulimi, 5 kilo go'sht pulimi, ayolingiz non sotar ekan, o'sha tirikchilikka ketsa, bu yoqda pensiyasi, bolalar puli to'liqligicha gashtakka ketadi, to'g'rimi? Oyma-oy gashtakka ketadi, borini shunday gashtakka tikadi. Keyin mana gashtakda o'zim qilib oldim, gashtak pulini yig'ib olsak, bo'ynagi нормальный summa yig'iladi. Ha, bitta yig'ilganda нормальный summa yig'iladi. Endi sizni navbatingiz misol 18 kishi bo'lsanglar, 18 oyda keladi, to'g'rimi? 18 oyda keladi, bitta нормальный summa bo'ladi. Endi bu yoqda aytishi bo'yicha endi banyaga misol muhtojlik bo'lganda endi siz, to'g'rimi? Shunday. Bu yoq endi haligi yurishgacha zinalardan chiqishga haligi o'tirib o'tirib turishga yetar qiyinchilik uchun, misol uchun, hammomga cho'milib bunday toza bo'lgan boshqachada. Toza bo'lgan O'sha boshqacha. uchun ham boyagi uy joylarni nima qilmasdan birinchi shu hammom quraylik deb niyat qilgandikda. Ha, endi ana shu gashtakni pulini shu hammomga niyat qilgansizda, to'g'rimi? Bo'lsa, shunday qilgandik. Mana inshaalloh Xudoga bir deganimiz bor ekan, mana sizlar bilan gaplashib, uchrashib, mana бесплатно bo'ldi. Endi bu hozir 8-10 million haqida gap ketyaptida, 8-10 millionga bitta moshina olsa ham bo'ladi. To'g'ri. Chiqib sizlarga rahmat. Andijondan Samarqandga kelib ishlashni o'zi bo'lmaydi. Ha, Xudo xohlasa butun O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Yana bu ishlarimiz bir bardavom bo'lsin, Xudoyim Nasib bir bo'lsa. Yo'limizni ochsa, bir yilda endi sizniki birinchisi bo'lsa, hali ikkinchi, uchinchilarini ham Xudo xohlasa mana shunday bepul usta xizmati qilishga harakat qilamizda endi. Alloh rozi bo'lsin. Xudo xohlasa, ha. Xudoyim bir ishlarimizni rivojini berib, bir yo'limizni ochiq qilib, shaytonni makridan o'zi saqlab, mana ro'za kunda turibmiz. Xudo xohlasa, savobi tegsa, biz ham xursandmizda endi. Biz ham pul uchun emas, nima desam ekan, hali клиент oshirish uchun emas, savob uchun. Albatta, misol uchun, bu dunyo o'tkinchi. Misol uchun, bizlar ham, siz ham umrni yarmini yashab bo'ldik. Endi qancha umr yashaymiz, ya Xudodan. Ha, shunday. Erta bir kun borgan vaqtida sen nima ish qilgansan, qanaqa savob ishlarimizni yoqqa inobatga olishadi. Ha, shunaqa. Chiqib. Topganlaringiz haloldan bo'lsin. Haloldan topgan narsa haromga chiqmasin. Aytganingiz. Endi nima desam ekan? Endi ko'pchilik kuzatadi-da bizni. Ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari ko'p. Bitta qo'pol bo'lsa ham savol beraman endi. Bu misol sizni kasalligingizni nomi nima endi? Bu kasallik bilan undaqasi bormi? Endi meni kasalligim doktorlar zo'rab boruvchi mushaklar distrofiyasi deb nomlagan. Shuni. Bu endi qanday, bu tug'mami yo bir anaqa bo'lganmi hayot davomida bir nima? Endi bu surunkali kasallik. Surunkali, bu avlod suradigan kasallikda, to'g'ri. Endi haligimda bir so'raganimda haligi qarindosh urug' bizlarda otamiz bilan onamiz aka-ukani ballalari bo'lgan, aka-ukalar xudo bo'lganda. Dadangizni dadasi, to'g'ri? Dadamni dadasi bilan dadamni ayasi. Qarindosh urug' xudo bo'lgan, to'g'ri? Shunday. Qarindosh urug' xudo bo'lgan. Endi hozirgi mana shu davrga kelib mana shunday qarindosh urug' hamma haligi bir-biriga qiz berib, qiz olayotganlarga nima deysiz endi? Mana shuncha odam ko'radi. Hozir nima desam ekan, mana shunaqalar ham ko'pda endi biz ham ko'p eshitamiz. Qarindosh urug', kimdir xolavatcha, kimdir mana yoshi katta otalarimiz yoki onalarimiz mana qarindoshchilik buzilmasin deb mana o'zini jiyanini kelin qiladi yoki og'aynisini kelin qiladi, lekin u narsa noto'g'ri. Mana shuni mana fikringizni mana siz ancha qiyinchilik ko'rgansizda, mana shu narsani balki kimlargadir bir haligi nima foydamiz tegib qolar, bir yaxshilik bo'lar. Mana shuni mana videoga misol o'zingizni ana shunaqa qarindosh urug' quda bo'layotganlarga bitta tavsiyangiz, bir fikringiz. Tavsiyam misol uchun kerak emas. Misol uchun qarindosh urug'dan qiz berib qiz olish umuman kerak emas. Misol uchun yetti avlod farzandi bo'lsa, uni farzandiga ta'sir qiladi bu narsa. Yetti avlodga ta'sir qiladi. Biriga ta'sir qiladi bu narsa. O'sha uchun kerak emas. Sizlar endi qarindosh urug'chilikni buzmaymiz deb misol xudo bo'lishadi-yu, sizlardan keyingi avlod qiyinchilik bilan o'tadi. Shunday bo'ladi. O'shuning uchun mana akamizni hayotidan umuman qarindosh urug'chilik, umuman xudo muda unaqa qiz berdi, qiz oldi yo'q. Bo'lmasligi kerak, to'g'rimi? Shunday. Endi bo'lmasa videoni cho'zmaymiz, men bitta obzorini qilaman. Sizga ham rahmat. Bitta duoni qilib berasizda, obzorni boshlaymiz. Alloh amin. Mana shu savob ishlaringiz bardavom bo'lsin, Xudo ko'pga bersin, ko'p qatori bizga ham bersin. Shu topganlaringiz to'ylarga, uylarga ishlatingizlar, ota-onalaringizni baxtiga sog' salomat bo'lib yuringizlar, ota-onani hajiga yuborish nasib qilsin. Shu haloldan topgan narsa haromga chiqmasin. Allohim doim oq yo'llaringizni bersin. Amin. Allohu akbar. Ahmet senga yoqdimi? Qalay, bo'laveradimi? Zo'r. Xursandmisan? Ha? Bo'ldi, rahmat. Hurmatli obunachilar, videoni boshlaymiz. Birinchi ichkari xonadan tanishtirib o'tamiz, keyin razvalkani tanishtirib o'tamiz. Ichkari xonamiz ko'rib turibsizlar mana. Bunaqasiga 2 metr bo'lgan, razmerlarini aytadigan bo'lsam 2 metr bo'lgan, 2 metrga 2.20 bo'yi bo'lgan. Xo'p, bu yog'imiz bunaqasiga bo'ladigan bo'lsa 2.25 bo'lgan razmeri. 2.20 bo'lgan. 2 ga 2.20 bo'lgan. Xonamiz bo'yi ham 2.20 bo'lgan razmeri. Bu yerimizga mana shunday pechka qurib qo'yganmiz. Mana bu yerga mana tosh terib, bir xarsang toshlar terib, bir narsa bo'laveradi. Shunday holatda bo'lib turibdi. Xo'p, pechkamizni turbasini hali beri qo'ymadik. Pechkani turbasini qo'yib qo'yamiz. Patologimizda mana atrofi taxtalar kuymasligi uchun o'rtasini shunday list qilib turib atrofga qo'yiladi. Shundan chiqib ketadi. Turbasini qo'yib qo'yamiz, xudo xolasa. Xo'p, bu yog'imizda dushovoy zona bo'lyapti. Dushovoyimiz mana bemalol xudo xolasa cho'milsa, taransa bo'ladi. Chiroyli holatda o'rnadi. Bu yog'imizda mana shunday polkamiz, sovun, shampun qo'yish uchun shunday bo'lib turibdi. Xonamiz как положено kafel bo'lgan devorlari-yu poli 40x40 matoviy sirpanmaydigan kafellardan foydalanganmiz. Traplarimiz mana ko'rib turibsizlar, 20 santimetrlik trap chiroyli holatda o'rnagan. Hurmatli obunachilar, pechkamiz borligi uchun bu xonamizni kafel qilganmiz. Videoni boshida aytib o'tdik. Endi nima desam ekan, arzonroq variantdan foydalanishga iloji boricha harakat qildik. Kafel bo'lmasa bo'lmaydi, pechka borligi uchun dekor plaslarimiz eshilib ketishi mumkin. Mana shunday holatda kafel qildik shuning uchun. Mana shu maqsadda kafel oldi. Patologimiz vagonka bo'lgan. Bu o'zi asli vagonka emas. Vagonka bilasizlar, narxi qimmat. Vagonkani kvadrati 350 ming, 400 ming turadi toza vagonkalar. Buni haligi polli taxtalarimizdan qildikda, mana shunday qilib chiroyli qilib moylab qo'ydik. Xudo xohlasa umri uzoqroq bo'ladi. Chiroyli holatda bo'lib turibdi xudo xohlasa. Shu ko'rinishda bu xonamiz. Bu yog'imizda mana havo alishtirish uchun fortishkalarimiz ham mavjud. Mana bemalol ochib, yopib havo alishtirsa bo'laveradi. Chiroyli holatda o'rnagan. Bu xonamiz xudo xohlasa обзор i shu. Endi keyingi xonaga o'tamiz. Xo'p, bu yog'imiz раздевалка qismimiz. Раздевалка qismimiz. Bu yog'imizga mana 80 litrlik Ariston o'rnatganmiz. Ariston o'zi firmani nomi, o'zbekchasiga suv isitgich, ruschasiga водонагреватель deyiladi. O'rnatganmiz 80 litrlik. Orqa tomonda rozetkasi bor. Rozetkaga mana bemalol rozetkasini ko'rinmaydigan qilib orqasiga chiroyli qilib qo'yganmiz. Xo'p, отсекающий аварийный kranlarimiz mana qo'yilgan. Xudo xohlasa chiroyli holatda turibdi bu ham. Mabodo bir shlyankada yo Aristonda bir muammo bo'lsa, mana shu yerda o'zidan bekitiladida. Aristonni tozalasa yo olsa, boshqa qilsa bo'laveradi bemalol. Tagida avtomat motorimiz bor. Bu yerimizga kranni qo'yganimiz sababi tomdan, bochkadan suv tushadida, аварийный holatdagi kran bu. O'shuning uchun qo'yilgan. Mabodo motor ishdan chiqsa, buzilsa yo boshqa bo'lsa, mana shu yerdan bekitiladida, bochkada suv bo'lsa, bochkani bo'shatib yurmaydida, mana shu yerdan bekitadi, motorni sozlatib olib kelib yana qaytarib joyiga qo'ysa bo'ladi. Motor uchun alohida rozetka tashlaganmiz. Bu yerimizga mana bitta kir mashina sig'adigan joyimiz bor. Ko'rib turibsizlar. Bu tomonimizda mana kanalizatsiyasi, suvi, rozetkasi hammasi orqada qolib ketadi. Chiroyli holatda o'rnaydi. Tepasida fortishka, bunda ham havo olishtirish uchun rozetka, bu yog'imizda shkafli rakovinalarimiz. Rakovinamizni ham mana ichlariga misol bu narsa qo'yib bemalol foydalansa bo'laveradi. Ko'rib turibsizlar. Свет lari, ko'zguvimiz mana shunday oynalik, sensorlik led lampalari bor. Mana uch xil tarzda свет lari yonadi. Shunaqa oynamiz. Стаканчик, sovun qo'yadigan. Bu yerimizda ham кранник bor. Кранник imizni bu ichkariga qo'yishimiz sababi, misol ichkarida bu центральный dan kelayotgan suv buni ochadida, tomga, bochkaga suv chiqadi. Suv to'lganini bilish uchun mana bu fortichkani ochadi. Ochsa, mana shu joydan bochkadan to'lib oshgan suv mana shu yerdan tushadi va bu yerdan bekitib qo'yilaveradi. Shuning uchun qilingan, mana ichkariga qilingan и yaxlamaydi ham, muzlamaydi ham. Kolso yuz sochiq uchun. Bu xonamiz полный dekor plus bo'lgan. Aytib o'tganimdek, arzonroq variantdan foydalanishni harakatini qilganmiz, lekin dizayniga o'zinglar baho berasizlar. Mana shunday bo'lgan menimcha. Layk bosib, qo'llab, поддержка qilib turinglar. Dekor plus bo'lgan. Dekor plusimizni кусок i ko'paymasligi uchun bu xonamizni bo'yini размер ini 2 metr qilganmiz. 4 metrli dekor plusdan 2 dona ha, dekor plus chiqadi. Потолок larimiz qovurg'ali dekor plusdan bo'lgan. Mana shunday ko'rinishda bo'libdi. 220 ga 220 bo'lgan bu xonamiz, kattagina bo'lgan. Buni ham pollari mana shunday xuddi tosh terilganga o'xshaydi. Матовый 40 40 kafellardan foydalanilgan. Bu tomonimizda avtomat щит larimiz mavjud. Avtomat щит larimizga mana UZO avtomatlarini ham qo'yganmiz. UZO mabodo bir tempen yorilsa, avtomatik UZO avtomatimiz tashlaydi. Xonamiz elektromontajlari без коробка yevromontajda bo'lgan. Выключатель larimiz o'rnatilgan. Bu yog'imizda mana tashqaridan shunday kirish bo'ladida, ro'parada rakovina bo'ladi, yonida xudo xohlasa kelajakda kir moshina olishadi, avtomat kir moshina bo'ladi. Bu tomonimizda Ariston, tagida motor, bu yog'imizda yana bitta выключатель ichkariniki, bu yog'imizda shunday вешалка bo'ladi. Oddiygina, soddagina qilganmiz. Xudo xohlasa dizayniga o'zinglar baho berib, layk bosib, поддержка qilib turasizlar. Butun O'zbekiston Respublikasi bo'ylab usta xizmatlarimiz bor. Xudo xohlasa kam ta'minlangan, mas'uliyati cheklangan oilalarga bir yilda bir marta yoki ikki marta mana shunday bepul usta xizmati ko'rsatamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana shunday oilalar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Баня ga ehtiyoji bor oilalar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. Xudo xohlasa gaplashamiz. Butun O'zbekiston bo'ylab. Mana shunday xizmat ko'rsatamiz. E'tiboringlar uchun rahmat deb qolaman. Sizlar bilan men Muhammad Yusuf Mamatqulov bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.